Bolaligimdan profi zo'r futbolchi bo'lmoqchi edim. Real Madrid yoki Barselonada o'ynamoqchi edim. Bitta o'zim hammani aldab, gollarni shaqillatib urardim. Oyog'imda тапочка bo'lsa ham chiroyli fitna qilardim. Hamma adamga aytardi: "O'g'lingiz talantli futbolchi qilish kerak. Birorta futbol akademiyasiga o'qishga berish kerak." Adam futbolga qiziqmasdi, shuning uchun oyoq yalang o'ynardi yoki bo'lmasa uchli tuflida raqiblarni qiynardi. Oldin maktabimiz stadioniga yiqilgan bola yo shag'al yo 5 santimetrli tuproq uchardi. Ko'p to'ni darvozaga tepganingda shu ko'p to'p bilan birga har xil kichkina-kichkina toshlar uchardi. O'sha paytda Ronaldo bilan Messi quvlashmachoq o'ynardi. Oltin to'pni ikkalasi galma-galdan olardi. Biza bo'lsa muxlis edik. Kimdir Messi, kimdir Ronaldo bo'lardi. Bo'y pastda Messi edi, uzunlar Si qilardi. Mani karyeram keladigan bo'lsa o'xshamadi. Travma oldim. Futbolni taqiqlab qo'yishdi, armonda yig'lab qoldim. Men futbolchi bo'la olmadim. Vaqt bo'ldi hakamim. Futbolkamda qolib ketdi 11-raqamim. Hozir bo'lsa professional tarzda balet qilyapman. O'zbekiston jahon chempionatiga chiqdi, o'shanga kayf qilyapman. O'zim bo'lsa qarib qoldim. Futbolist bo'la olmayman, bilaman. O'zim erisha olmagan bo'lsam ham o'g'limni futbolist qilaman.